210 kvadrat metr, 3 этаж li hovli chiqarib berajak, yurtdoshlar. Шикарный bo'ladi. Lokatsiyamiz ham вообще zo'r. MTS ko'chadamiz, marshrutdan muammo yo'q. 2 этаж plita bilan bostirilgan, usti oxirgi этаж i qalin ağaç bilan bostirilgan bo'ladi. Eller брусчатка bo'lgan, mashina qo'ymoq yana отдельный парковка ham bor. Xohlasangiz 3 mashina sig'adigan garajimiz ham bor, подвал da joylashgan, yurtdoshlar. Турецкий stilda bo'ladi, ko'rib turganlaringizdek, ellari брусчатка и kafel bilan kombinatsiya etib ishlangan. Fasadlarimiz полностью ham yerimiz traslashgan, kanonalarni tashlab ishlangan, yurtdoshlar. Balkonlar ham katta-katta tushgan. Birgalikda ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Подвал imizga keyin tushamiz. Boshda birinchi этаж, ikkinchi этаж ni ko'rib chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim deb kiraveramiz esa. Kirgandan keyin dalan, yurtdoshlar, birimiz xola. Xolamiz вообще keng. O'ng tarafda rakovamiz joylashgan, oyog'imiz tey, ham yerimiz laminat etilgan, ramka tashlab ishlangan, oxirgi stilda, high tech stil, yurtdoshlar. Lyustralarimiz ham yana подвесной lar qo'yilgan. Aynalar ham tashalgan, от пол до потолка. Шпоновый eshiklar, ko'rib turganlaringizdek, aynalarimiz каленый, фигурный, shunday мозаичный tuzatib qo'yibdilar. Bu yonimiz zal. Zalimiz размер i ham katta, панорамный aynalar qo'yilgan. Shu stilda zalimiz ham, потолок larimiz kombinatsiya etib ishlangan, подсветка lar bilan o'rtasi натяжной потолок bo'lgan, 3D formatda lyustralarimiz ham qo'yilgan, добор larimiz ham qo'yilgan eshiklarimiz. Ikkinchi этаж chiqish лестница miz quyma лестница bo'ladi. Перила larimiz taxta bo'ladi, ak цвет, серый цвет комбинированный etib ishlab qo'yibdilar. Так, кухня, санузел, спальня. Hozir boshda berimiz ko'rsataylik. Кухня miz размер i вообще четкий. Berimizda полный уголок larimiz sig'adi, kerak bo'lsa taqlab berasizlar. Kafellarni urib qo'yibdilar yana. Kanalizatsiya точка lar, suv точка lar chiqib turibdi. Потолок натяжной. Bu yerda mana katta aynalarimiz qo'yilgan и bog' tarafimiz, yurtdoshlar. Bog' tarafimizni ko'rishingiz mumkin. Брусчатка lar etilgan, крыльцо lar полностью, banlarimiz ham барбекю zonalarni полностью taxlab bersangizlar bo'ladi. Shu territoriyada buralar ham qo'yilgan fasad paxsalarimizda, paxsalarimiz baland olingan. Так. Bu yerdan tushib turib, keyin подвал ham kirib ketsa bo'ladi shu yerdan, yurtdoshlar. Otizlar ham bor, bu yerni taxlashtirib bersangizlar, gazonlarni ekib, bemalol даже фонтанчик larni etsangizlar ham bo'ladi mini. Endi keyingi xonalarimizni ko'rsatamiz. Bu eshiklarimiz ham точно shu eshiklardan ekan, каленый aynali, шпоны eshiklar, yurtdoshlar. Санузел imizni eshiklari akva, круговой kafel bo'lgan, oyoqlarimiz teylar ham kafel, devorlarimiz ham kafel, yurtdoshlar. 60-60lik kafeldan urib qo'yibdilar, kombinatsiya etib oq цвет bilan черный цвет. Раковина larimiz, vannalarimiz paket joyda yashalmagan. Koko firmani quyma unitazlari qo'yilgan цельный. Royal firmani boylerlari qo'yilgan. Спальня miz размер iga keladigan bo'lsak, нормальный компактный размер ida ramka tashlab ishlangan, kombinatsiya etilgan. Aynasi bog' tarafga qarang, endi radiatorlarimiz bor. Ham yerimiz laminat. Bunda yana теплый пол ni точка lar ham tashalgan. Ayrim теплый пол larimiz ham bor yaqinlar. Endi ikkinchi этаж ga chiqsak bo'ladi. Bu yoqda секретка turib, kerak bo'lsa bir banka sanka qo'yadigan yaratib bersam bo'ladi. Baklab обшивка etib bersangizlar, ama kir mashina uchun точка ham tashlab qo'yibdilar. Лестница miz quyma лестница, законный tuzatilgan yana, mahkam etib, обшивка etib. Потолок larimiz yana qaranglar. Chiqqandan shundan сквозной. Bu yonimiz koridor. Bu yoqda ikki katta xona, bu санузел lar ega отдельный, bu yoqda yana bir отдельный санузел, санузел ning usti bu. Bu yoqda спальня larimiz. Спальня miz размер i katta, кухня bilan bir xil bo'ladi. Oynasi bog' tarafga qaran. Radiatorlarimiz tashalgan aylan teyini, потолок натяжной. Ну, minimalizm stil bo'lmasa ham, high-tech stilda, yurtdoshlar, лишний yo'q. Bu yoqda спальня miz. Bu ham теплый пол lar ishidan tarqalgan ekan. Ko'rishingiz mumkin. Чётко etib taxlangan. Hamma yerimiz bir xil stilda, ramka tashlab ishlangan. Санузел imiz bu yerimiz bir приятный, элегантный цвет dan taxlangan. Раковина miz, vannamiz и Koko firmani цельный unitazlari qo'yilgan. Hamma yerimizda ventilyatsiyalar bor. Oyoqlarimizda матовый kafel bo'lgan. Bu yoqda спальня bir, xohlasangiz zala mo'ljallasangiz zal etib bersam bo'ladi. Территория позволять etadi. Размер i zo'r, balkonga ega, ko'rishingiz mumkin. Bu yoqdan ham ko'rsatib beramiz. Balkoni katta, yurtdoshlar. Ochib ko'rsatamiz ozgina. Balkonimizga qaranglar, oyoqning teglari kafel bo'lgan, kolonnalar qo'yib ishlatilgan, ergaklarimiz baland olingan, yosh bolalar uchun безопасный bo'lishi uchun. Endi lyustralarni ko'rdingizlar, потолок larimiz kombinatsiya etib ishlangan. Отдельный санузел imiz yani. Bu спальня uchun vannamiz yaxshi qilib kattasi qo'yilgan, kafelimiz до потолка urilgan. Suv, свет, gazdan muammo yo'q. Bu yoqda yana bir комната miz, zalni usti bu. Bu yer ham zal, yurtdoshlar. Pastdagini ayollarni zal etsangiz, yuqoridagini erkaklarni zal etsam, yo наоборот etib taxlab berasiz. 3D натяжной потолок lar urilgan. Katta lyustralar qo'yilgan. TV zonalarimiz ham yine rozetkalar, hamma narsa tashalgan. Joy zo'r, gap yo'q, yurtdoshlar. Lokatsiya вообще zo'r. Bu xonalarimizga глухой eshiklar qo'yilgan ekan yana. Так, joyni ko'rdingizlar, 210 kvadrat metr bo'ladi umumiy. Bog'larına ega, podvallarına ega. Endi podvalni ko'rsatmadik, shu podvalni bir ko'rsatib beraylik sizlarga yaqinlar. Podvalimizga ham kiramiz yine. Входной eshiklarimiz, darvozalarimiz demir. Hamma yerimiz chashka etilgan. Katta, qaranglar, 3 mashina sig'adi bemalol. Kichkinaroq, kaltaroq mashina bo'lsa, 4 ham sig'adi. Hamma yer radiator tashalgan, потолок larimiz yine baland. Qo'lni tiklasa ham даже bir 40 santimetr qolib turibdi deyishini. Bu yonimiz yana bir shunday uzundan tushgan podval. Bu yerga bilyard tashlab bersangizlar ham bo'ladi bemalol. Ya bir boshqa vajasi ham bo'ladi. Endi котёл larimiz ham shu yerga joylashgan. Airfield firmaniki stabilizatorlar ham qo'yilgan. Bir окошка tashalgan beri. Dim qilmaslik uchun bu yana oynamiz bor. Nasoslar ham qo'yilgan, yurtdoshlar. Joy zo'r lekin MTS ko'chada, hamma yeri o'ng'ayli, marshrutdan muammo yo'q, xudo xohlasa. Bo'lmaydi. Так. Bu yoqda bog' taraf yana aytib o'tganimizdek, podvaldan chiqasizlar shunday. Ishlarni bitirib turib, to'g'ri uyga chiqib ketaverasizlar. Bu yerdan taxlab qo'ysangizlar ajoyib bo'ladi. Yaqinlar, joyni ko'rdingizlar, 1 bilan 2 plita bilan bostirilgan, oxirgi etajimiz og'och bilan bostirilgan ekan. Bahosini keladi bo'lsak, 140 ming dollar dedilar, ustida kelishib beradilar ozgina. Места zo'r, yurtdoshlar. Joyimiz to'g'ri mulk egasidan прямой nomerini qo'yibmiz ana, telefonlashib olaverasizlar. Har taraflama o'ng'ayli. Lokatsiyamiz ham zo'r. Raycentr bozorni orqa tarafidan kelsangizlar, Turan transformatordan o'tib turib, o'ng tarafga aylansizlar, yurtdoshlar. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.